Kechirasiz-u, burningiz kartoshkaga o'xshar ekan. Burningiz juda ham katta ekan. Rangingiz namuncha qora. Labingiz eshing. Vot sen yoki meni yerga urib, pichoq urib tashlamanga? Yoki kechirim so'rama. Kechirasiz-u, deydigan joyga nima bor shu joyda? Vot sen meni xafa qilmoqchi emas ekansan, umuman gapirma. Yoki kechirim so'rama xafa qilib bo'lgandan keyin. Kechirasiz yo'qmish. Dayki, ishingizga kim nima deydiganlarga ham de, vot sizlar ham kechirib qo'yasizlar-ku shu joyda ma'nida, как бы. Mani kunim ishingizga qolmagan, vot men ko'rmaganman, vot realni ko'rmaganman. Men bilmayman, sizlar qattan unda sravnivat qilib ko'rasizlar, juda ham ko'p ko'rasizlarmi deyman-de. Kechirib qo'yasizlar-ku sizlar ham shu joyda. Namuncha tupoysizlar. Yo'l. Как будто мен ташқи ko'rinishimni tanlab kelganman.